vaziyat qanday bo'ladi erta indin hech kim tahlil qilib berolmaydi. Mana shu 3 yilda ichida qilgan harakatlarimiz bilan zo'rg'a ushlab turibmiz. Tasavvur qilinglar agar 16-yil bo'lganda nima bo'lardi vaziyatimiz. Agar 10 kunda ichida joy-joyiga qo'ymasak shu davolanish tizimini, ahvolimiz yaxshi bo'lmaydi. Toshkent, 4-avgust. Prezident Mirziyoyev koronavirus pandemiyasini jilovlash masalasini muhokama qilmoqda. O'zbekistonda koronavirus bilan bog'liq ahvol hanuz jiddiy o'nglanmagan. Kundalik holatlar hamon 700 dan yuqoriligicha qolmoqda. Yana pnevmoniya hollari ham ortib boryotir. Mamlakat hanuz kuchaytirilgan karantin tartibi ostida. Ammo jami holatlar rasman 28 mingdan oshgan. Raqamlar so'nggi haftalarda bir necha barobarga sakragan. Asl raqamlarning rasmiysidan ko'p ekanligi oid xavotirlar ham bor. Test uchun navbatlar, natijalar uchun kutishlar va noaniqliklarga shikoyatlar esa hanuz tinmagan. O'zbekiston mintaqaning aholisi eng katta davlati bo'ladi. Rasmiy hisob-kitoblarda hozir 34 milliondan ortadi. Kuni kecha Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti yana bayonot bilan chiqqan. Koronavirusga qarshi samarali vaksina umuman topilmasligi ham mumkinligini aytgan. Dunyo davlatlarini yana bir bor tekshiruvlarning qanchalik muhim ekani bilan ogohlantirgan. Hozircha pandemiyaga bas kelishning yagona yo'li tekshirish, ortidan tushish, ixotalash va davolash ekanini aytgan. O'zbekiston, Rossiya, Germaniya, Xitoy va Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining test tizimlaridan foydalanib kelishi aytiladi. Orada o'znikini ham ishlab chiqqaniga oid xabarlar olingan. AQSh va Singapurnikini ham sotib olish istagida ekani aytilgan. Britaniyada esa shu kunlarda yangicha test tizimi bilan bog'liq xabar sarlavhalarga chiqqan. Uning natijasi 90 daqiqaning ichida chiqishi bilan ko'pchilikning diqqat e'tiborini o'ziga tortgan. Ustiga ustak, yangi ikkita qurilmaning ishlashi uchun laboratoriya sharoiti lozim bo'lmasligi aytilmoqda. Bungacha Britaniyada aksariyat test natijalari tayyor bo'lishi uchun kun ketgan. Britaniya sog'liqni saqlash vaziri ham bundan qanchalik mamnun ekanini oshkora bayon qilgan. Bu mamlakat sog'liqni saqlash tizimi uchun oldinga qo'yilgan katta qadam ekanini aytgan. Vazirga ko'ra, yangicha testlar oktyabr oyidayoq o'zining samarasini beradi. Har kuni 500,000 yaqin odamni koronavirusga tekshirish mumkin bo'ladi. Maktablar, tumanlar simptomsiz odamlargacha qamrab olinadi. Qishgacha jami 6,000,000 yaqin odamni tekshirish imkonini beradi. Natijada mamlakat sog'liqni saqlash tizimi qishga tayyor bo'lib boradi. Tizimga bosimni jiddiy yengillatadi. Minglab yangicha test uskunalari shu haftadan boshlab kasalxonalar, qariyalar uylarga kirib borishni boshlaydi. Ular yordamida koronavirusdan tashqari oddiy grippni ham aniqlash mumkin bo'ladi. Hukumat halicha bu test natijalarining qanchalik aniq ekaniga oid to'liq ma'lumotlarni oshkor qilmagan. Ammo hukumatga bu sohada maslahatchilik qilayotgan ayrim yetakchi mutaxassislarga ko'ra, ularning sezgirligi laboratoriyanikidan farq qilmaydi. Britaniya ham Yevropaning koronavirus eng ko'p tarqalgan davlatlardan biri bo'lgan. Shu paytgacha rasman jami 300 mingdan ortiq odam koronavirus yuqtirgan. Ularning 50 mingga yaqini hayotdan ko'z yumgan.